Kelaveringlar jonim. Hop. Turinglar, o'rninglarda mehmon kelyapti. Tursan, mantiqasqonning ichidagi shokoladli marmeladlarni olib kelgin. San, tur, idishlarni olib chiqqin, tur, bo'l. Ha? Yana yeb qo'ydinglarmi? Ha, yaramaslar. Shunaqaliginglarni bilganim uchun ham yana boshqa yoqqa yashirgandim. Turinglar, korobkaning ichidagi idish ichida ham bir olib chiqishadi. Kechiring. Nima balo, Sherlock Holmes misali o'shadan ham topib oldilaringmi? Qanaqa odamsanlar? Uyda shuncha ovqat turib, nimaga shirinlik shokoladga yopishaverasizlar, a? Tur, o'rningdan ana eski beshigini tuvagini ichida ham bor. Bor olib chiq o'shani tez bo'l. Men sen gitdimi, babrim oyim bo'lib qolaladim. Nima menga baqirasiz? O'zligimga otdi dedingiz-ku. Bo'ldi qil. Ertaga mehmonlar ketsin, ikkalangni ham yeyman. Tur, o'rningdan qo'shniga kirib chiqqin. Xolajon shokoladlaringizdan berib turar ekansiz. Ertaga oyim bozorda olib kelib berar ekan degin, tur. Bo'l. Nima yurasiz? Ha? Oyi, qo'shni bolasam shokoladdan yeb qo'ygan ekan, uni ham oy surasi urishyapti. Endi nima qilaman? Dasturxonga sallanib qo'yamanmi? Nima bo'lyapti? Mehmon kelyapti. Uyda na shirinlik, na issiq ovqat bor. Hech narsaga ulgura olmayapman. Hozir bu muammo emas. Yandex.Lavkaga buyurtma bergin, 15 daqiqada yetkazib beradi. Qara, hozir Yandex.Lavkani tug'ilgan kuni ekan. 25-noyabrgacha jami 500 ming so'mlik buyurtma qilsang, oshxona jihozlari, Alisa hamda 10 million so'mlik sertifikat yutib olishing mumkin ekan. Hoziroq buyurtma ber. Bir tomondan imkoniyat, bir tomondan zarur narsalar. Juda yaxshi. Buni qarang dadasi, bir pasda yetib keldi-ya. Menga qaralaring, bu safar senlarni Yandex.Lavka qutqarib qoldi. Keyingi safar umuman kechirmayman. Oyim yana bitta joyga berayotganlarni esdan chiqarib qo'yibdilar. Ketdik yeymizmi? Bugun mehmondan qolganlarni yeylik, ertaga ularni yeymiz. Kelishdik. Kelasanlarmi yo'qmi? Mana.